Futbolkalar so'rayapti. 100% paxta. Hammasi paxta. 100%. O'zbekiston ishlab chiqarish. Narxi o'ta qulay. 10 ming so'mdan. Bunaqa детский lar 6 ming so'mdan. 6 ming, 7 ming. Har xil. 30 ming so'mdan sumkachalar. Chindan pastda ham turibdi. So'raganlarga. Cho'tka emas. Cho'tkalar. Hammasi Xitoydan kelgan bular. Endi O'zbekistonda yo'q. Bular hammasi Xitoydan kelgan. Soat realsini so'raganlar. Mana realsini so'raganlar soat. Bunaqa soatimiz ham bor. Juda katta bo'lgan. Yaxshi. Kechqurunda ko'rishga qulay.